Nima deyapti? Ish topinglar deyapti. Kitobni berdi. Ha, kitob. Ish topinglar deb eshitdim. Bitta xonaga yashirinishimiz kerak biz. Hey! Ket! Voy, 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 блядь. Ey! Kim? Voy. Shuning uchun, do'stlar, hoziroq Maqsud, tezroq montaj qilib chatga ham yozib tashlasin, chunki shunda tezroq video chiqadi. Va Telegram kanaliga obuna bo'ling, chunki video aynan qachon chiqsin birinchi bo'lib Telegram kanalida e'lon qilib, undan keyin YouTube'ga qo'yamiz va qolganini jo'nab etamiz. Shunaqa, do'stlar. Давайте, ana endi bo'lmasam biz ham efir yig'ishtirib, so'nggi kirishamiz. Yana aka, iltimos. Man san Bo'ldi, bo'ldi. San montaj. Bo'ldi, keyin olmaysiz, qol. Bo'ldi, bo'ldi. Короче, videoni ko'ring, bo'ldi. Efir tugadi, hammaga rahmat, chasini yaxshi ko'raman. Yangi video, darkin. Ne chiqsam, 4 chiqsam, tez kunda. Payani. Qayerda, qayerda, стоп, qayerda? Efir ochiq.